Bu she'rim Bobotog‘ mahallasida yashovchi 2004-yil Umidjon uchun bag'ishlangan she'r. Ko'zlarida shijoat jo'sh urib turar. Yaxshi-yomon ichra doim mag'rur yurar. Do'stlar bilan iliq suhbat davra qurar. Umid ismli yigitlar shunday bo'lar. Umidjon xush yaxshilikdan so'ylaydi. Bugun o'tib, ertasini o'ylaydi. Bobotog' mahallasini baralla 2004lar nomidan kuylaydi. Qiyinchiliklarga bardosh Umidjon, yaqinlariga yelkadosh Umidjon, 2004larga dildosh Umidjon, hur savlatli va qalamqosh Umidjon. Samimiydir xarakteri Umidjonning o'zgacha. Alloh umr bersin, yashang yuzgacha. El aro bo'lsin to'kin dasturxoni, halol rizqidan kelsin xonimoni. Umid ismli yigitlar mard bo'ladi. Ko'ksi butun, yuragida ahd bo'ladi. Tinch va totuv oilasin boshqarar. Faqat baxtidan mag'rur o'ynab kuladi. Hayot go'zal, ular baxtning mevasi. Biram go'zal umidlarning shevasi. Eli yurtda ko'ksi qalqon tog' bo'ling. Baxtimizga umidjonlar sog' bo'ling.